Assalomu alaykum, YouTube foydalanuvchilari, hammanglar bilan Bunyod TV. Ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Ancha bo'ldi video chiqarmaganimizga, sababi obuna bilan like tugmasini bosmayapsizlar. Shu obuna bilan like tugmasini bosib qo'ysanglar, har doimgidaqa videolarni bang'illatasiz. Mana yerda подписка turadi, bitta bosib qo'ying, bo'ldi, sizdan hech narsa ketmaydi. Sizga biz dahshat tovarlar beramiz. Yangilik: poplin Belmando. Lozimi poplin bo'ladi, keyin kombinatsiya ham poplin va Belmando toshlari, mana, o'chmaydigan qimmat toshlardan, narxi 75 ming so'mdan. Оптом olib turganlar ham aloqaga chiqarsa, asosan оптом yetkazolmayapmiz. Mana unimiz shifon poplin, ko'rib turibsizlar, past shifon bo'ladi, tepasi poplin bo'ladi, 85 ming so'mdan qo'ldan kelgancha обзор qilib beryapmiz. Buni narxi, o'sha razmeri 50 dan 54 gacha standart tushaveradi. Buniki ham shunaqa. Keyin bo'yi uzunlardan bormi, uka, deganlar uchun bo'yi uzunlardan, mana, bo'ylari 1 metr bo'ladi. Toshlari ham toshga bexijolat javob. Mana. Ana ko'chdimi? Bemalol kir mashinada aylantirib, aylantirib, yuvib, yuvib kiyilib turgan bo'ladi. Ko'ylak lozim. Buni ham narxi o'sha 75 ming so'mdan, keyin ishlab chiqarishda 10 ming so'm qo'shib 85 ming so'mdan. Xitoy лён olgan вообще zo'r deb o'ylayman. Xitoyimiz bo'ladi. Bunaqa narxda yo'q deb o'ylayman. Bitta like bilan подписка bosib qo'ysanglar, bu HB 65 ming so'mdan atirgul Belmando, bo'ylari 1 metr, ko'ylak lozim, 80 ming so'm. Bularimiz esa 70 ming so'm HB bo'ladi. Ikki xil расцветка qoldi. Joyimizni ko'rib turibsizlar. Mana shu joy. Bemalol kelaverasizlar, xudo xohlasa, sizlar uchun от души qilib yuklarni yig'ib, bitta like bilan подписка bosib qo'ysanglar, kuniga video chiqaramiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Yaqinlarga bitta bitta tashlab qo'yinglar.